يا إخوتي ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة. بسم الله الرحمن الرحيم. رقية أنامز حضرت عثمان رضي الله عنه بلن مكة مكرمة دا بر از yaşayanlardan keyin الله حق عز وجل پیغمبرمز عليه الصلاة والسلام و او ذات با برکتنی اصحاب لرن برشلرگ مكة مكرمة دن مدينة منورة گا هجرت قلشلرن بیرد. 622 میلادی سنده صحابه کراملر قلبلر مخزون کزلر یاشلنگن خالده Makkani tashlab chiqib ketdilar. Ularning orasida yana Ruqayya onamiz va Hazrat Usmon radhiyallohu anhumolar ham bor edilar. Ularning orqasidan eng oxiri payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ham Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan birga Makkadan Madina Munawvaraga hijrat qildilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan Ruqayya onamiz Madina Munawvaraga ko'chib kelar ekan, bu joyda endi ular Makkaga nisbatan yanada baxtli, saodatli yashadilar. Avvalgilardek Quraysh kofirlardan zulmlar, istamlar yo'q, balki endi ular juda saodatli, baxtli hayot kechirib borardilar. Hattoki hamma havas qiladigan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu ikkalalariga juda havas bilan qarar, haqlarda duoda bo'lar edi. Hattoki Rasulimiz alayhisolatu vasallamning sahobalardan Usoma ibn Zaydning aytishlariga qaraganda Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir kuni Usomani chaqirib bir laganda go'sh ovqat berdilarda, mana buni Hazrati Usmon va qizim Ruqayyaga olib borib ber dedilar. Uylariga borib eshikni taqillatib ijozati olib, ikkalalariga Rasulimiz alayhisolatu vasallam yuborgan taomni qo'yib qaytib keldilar. Usoma kelgandan keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unga ovqatni olib kirib berdingmi dedilar. Ha, berdim ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ikkovlarini oldilariga kirdingmi dedilar. Ha, ikkalalari o'tirgan ekan. Hazrat Usmon va Ruqayya onamiz ikkalalariga o'sha go'shni berdim dedi. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam ikkalasidan ko'ra go'zalroq eri xotinni ko'rganmisan dedi. Havas bilan aytdilar. Shunda Usoma, yo'q ey Allohning rasuli, bu ikkisidan go'zalroq eri xotinni ko'rmaganman deb javob bergan edi. Haqiqatda Ruqayya onamiz bilan Hazrati Usmon radhiyallohu anhu nihoyat darajada bir-birlariga munosib edilar. Mana shunday baxt va saodat ila ular hayot kechirardilar. Lekin hayot sinovlardan iborat deganimizdek, o'sha davrlarda bu ikkalalari o'g'illari Abdullohdan ayrilib qolganliklarini aytib o'tgan edik. Lekin shunday bo'lsa-da ular yana farzandlar ko'rish, yana baxt va saodat ila yashash, din diyonati xizmatida bo'lish, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan birma-bir yelkama-yelka turib din shariatni yoyishlik xizmatida bardavom bo'lishni orzusida edilar. Oradan bir qancha vaqtlar o'tib Badr urushi bo'ladigan bo'lib qoldi. O'zingizlarga tarixda ma'lum bo'lgan voqea, kofirlar karvonlari bilan kelayotganda ular bilan musulmonlar orasida to'qnashuv bo'ldi. Shu kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir qancha sahobalarni mana shu Badr urushiga chorlab turgan edi. Tabiiyki, birinchilar qatorida kuyovlari Ruqayya onamizning turmush o'rtoqlari Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ham o'zlarini askarlik liboslarini kiyib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hammani qabul qilib, ularga topshiriq berar ekan, Hazrati Usmon radhiyallohu anhuni chaqirib, siz qaytib keting orqangizga dedilar. Chunki o'sha paytda Ruqayya onamiz bemor bo'lib qolgandilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu hayron bo'ldilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ruxsat bering, men ham sizni himoyangizda turay dedilar. Axir azizlar, payg'ambarimizdek ulug' zotni himoya qilishlik bu sharaf, u zotni xizmatida turishlik, u zot uchun jon berishlik sahobalar orasida talash edi, qarang. Bo'lmasa urushga ketilyapti. Lekin men boray deb iltimos qildilar. Hatto payg'ambarimiz alayhisolam qo'llaridagi ushlab turgan nayzalarini Hazrat Usmonning yelkalariga bir turtib, qayting dedilar. Qayting orqangizga, Ruqayyani oldida turing dedilar. Hazrat Usmon xo'p deb orqasiga qaytib ketdilar. Ehtimol kim Hazrat Usmon yoki atrofida turganlar nelarni o'ylagan bilmaymiz azizlar. Balkim bir eshitishlikda hammasi ham sahoba ketyatuvdilar, lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam nega ayni qizlari kasal bo'lganligi uchun qaytardi degan o'y fikrlar kelar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biror bir ishni Allohni buyrug'isiz qilmas. Nimaiki ishga buyurgan bo'lsalar, buni tagida siz bilan biz bilmaydigan sir va asrorlar yotar edi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu uylariga ketdilar. Ruqayya onamiz bemor bo'lib yotib qolgan edilar.
Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Badrga ketganlarida ham Ruqayyo onamizning kasalliklari kuchaya boshladi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu hech qayerga chiqa olmay qoldilar. Oldilarida parvona bo'lib qoldi. Hamma ko'rsa havas qiladigan bu ikkisidan go'zalroq turmush o'rtog'ini ko'rganmisan deb maqtanib, haqlarida xursand bo'lgan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning go'zal qizlari va go'zal kuyovlari g'am ichida qoldilar. Kasallik kuchaya bordi. Lekin ayni paytda Badr urushiga ketganlarni haqida xabar kelmayotgan edi. Yahudiylar, munofiqlar bunaqa narsalardan unumli foydalanardi. Bir qanchasi Madina Munavvaraga kelib, Badr jangida musulmonlar mag'lub bo'lganligini, hattoki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham halok bo'ldi degan gaplarni tarqatdilar. Bu gaplar albatta hamma joyga tarqadi. Ruqayyo onamiz uyining ichida bundan bexabar Hazrat Usmon radhiyallohu anhuga bu xabar yetdi. Hazrat Usmon qachon oldilariga kirsa, Ruqayyo onamiz bezovtalanar, o'turmuş o'rtog'i Hazrat Usmonga qarab, "Otamdan xabar bormi? U zot kelyapti ekanlarmi?" deyardilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu, "Bilmadim, hali xabar kelgan yo'q" deyardi, lekin nima deyishini bilmas, atrofda turli gaplar, hattoki Hazrat Usmon radhiyallohu anhu Ruqayyo onamizni oldilariga kira olmay ham qoldilar xijolatchilikdan. Hadib otalarini so'rayotganligidan nima deb javob berishni bilmasdan xijolatchilikdan Hazrat Usmon radhiyallohu anhu oldilariga kirishlikdan ham uyalib qoldilar. Lekin Ruqayyo onamiz mana shu holatda g'am, anduhda, kasalligi kuchayib yotardilar. Allohning madadi bilan azizlar Badr jangida musulmonlar g'alaba qildi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam g'olib bo'ldilar. Va albatta bu xabarni tezlik bilan Madina Munavvariga yetkazishlik uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam chopar yubordilar. Choparlar kelib butun Madina ahliga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hayot ekanliklari, musulmonlar g'alaba qilganliklarini, ular g'olib bo'lib qaytib kelayotganliklarini xabarini aytdilar. Bu xabarni eshitar ekan Hazrat Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu shunday xursand bo'lib ketdilar-da, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning nur yuzli qizlari Hazrat Ruqayyo onamizning oldilariga yugurgancha kirdilar. Oldilariga kirib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni salomat ekanliklari, sog' ekanliklari, musulmonlar g'alaba qilganliklari, ularni tinch osoyishta qaytib kelayotganliklari haqida gapirdilar. Ruqayyo onamiz bu gapni eshitar ekan xursand bo'ldilar. Lekin bu xursandchilik uzoqqa bormadi. Chunki Ruqayyo onamiz ayni paytda azizlar oxirgi nafaslarini olayotdilar. Orzulari otalarining qo'lida jon berish edi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhuga qarar ekan aytdilarki, "Ey Usmon, otamga yetkizib qo'ying. Allohdan boshqa iloh yo'q. Va mening otam Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning payg'ambari ekanligiga iymon keltirganman. Men u zotni juda ham yaxshi ko'raman. U zotning qo'lida jon berishlikni orzu qilar edim. Afsus bunga yeta olmadim. Otamga mani salomimni yetkizing. U zotga bo'lgan muhabbatimni, u zotga bo'lgan iymonimni yetkizing" dedilar-da, suyukli yori bo'lgan, jufti haloli bo'lgan Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ning qo'llarida jon berdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam go'zal qizlari bilan xayrlashishlikka ulgurmadi. Shuning uchun ham Hazrat Usmonni orqaga qaytargan ekanlar, qarang azizlar, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nega Hazrat Usmonni orqaga qaytardi? Nima uchun boshqa sahobalarni ham oilasida kasali bo'lish mumkin edi deb o'ylaganlarga bu javob bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sabrli, mana shunday dinni g'amida, ummat g'amida turganliklarini qarangki, qizlarini olamdan o'tishliklarini bila turib bu jangga ketdilar va Hazrat Usmonni oldilariga qo'ydilar. Madina Munavvaraga kelganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bu xabar keldi. Ba'zi tarixchilarning bergan ma'lumotiga qaraganda Rasulimiz alayhisolatu vasallam dafnga ulgurmagan deb aytganlari ham bor ekan. Lekin sahih ko'p boshqa tarixlarda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Madinaga kelganlarida Ruqayyo onamizning joni uzilganligi to'g'risidagi xabarga yetib keldi. Rasulimiz bu tomonga emas, Hazrat Usmon uylari tomonga qarab ketdilar. Ichkariga kirsalar, qizlari olamdan o'tib qoptilar. Suyukli otasining qo'lida jon berishlikni orzu qilgan, butun hayotini dinga, islomga bag'ishlagan, hamma zahmatlarni faqatgina Rasulullohning qizi bo'lib tortgan onamiz abadiy dunyoga, oxiratga safar qildilar. Rasulimiz alayhisolam kirganlarda qizlari yig'lab o'tirardilar. Bir chekada mung'aygancha qizlari, kichik qizlari Fatima onamizning ko'zlaridan yosh oqqanini ko'rib,
Peygamberimiz aleyhisselam borib etakları bilan qizlarini ko'zlarini artdilar. Ular buni ko'rib battar yig'ladilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu birga edilar. Ular bularni ovoz chiqarib yig'laganligi uchun o'dag'aylagan edi. Rasulimiz aleyhisselam Hazrati Umarga qarab aytdilarki, ko'zdan va qalbdan bo'lgani Allohdan rahmatidandir. Qo'ldan va tildan bo'lgani shaytondandir dedilar. Ya'ni bular qo'llari bilan o'zlarini timtalab boshqa ish qilmayapti, balki ko'zlaridan yosh chiqarib turibdilar, qalbi titrab turibdilar. Bu Allohning rahmatidan. Ularga tegma ya Umar dedilar. So'ngra Ruqayya onamizni kafanlashlikni buyurdilar. O'zlari borib Jannatul Baqi qabristonida yana bir qizlari oldidan yana bir qabr kovlatdilar. Zaynab onamiz oldiga o'zlari janozasini o'qib, ona bu joyda dafn qilib qaytdilar. Bir payt Hazrat Usmon radhiyallohu anhuning qaddi bukilib qolganini, ranglari zafaron bo'lib qolganini ko'rib, qalbidan unga rahim qilgan Rasulimiz alayhisalom kelib Hazrat Usmonga dalda berdilar. O'zingizni qo'lga oling, ya Usmon dedilar. Qanday degan gap bu? Sabrli bo'ling dedilar. Shunda Hazrat Usmon radhiyallohu anhu, ya Rasululloh dedilar sallallohu alayhi vasallam. Men kabi ikkita musibatga birdaniga uchragan erkak yo'q bo'lsa kerak dedilar. Qanaqa musibat dedilar payg'ambarimiz alayhi salom. Ikkita musibatim bu birinchisi men dunyodagi vafoli, e'tiqodli, taqvoli bo'lgan go'zal jufti halolimdan ayrildim. Ikkinchi musibatim men endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kuyovi degan nomdan ham bebahra bo'ldim dedilar. Bu gapni eshitar ekan sarvari koinotni ham ko'zlariga yosh keldi. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning qizlari mana shunday din diyonat uchun, shariatimiz uchun, siz bilan biz kelajakda go'zal ibodat qilishligimiz uchun hamma zahmatlarini o'zlari gardanlariga oldilar va otalari dini ummat uchun hayotini sarflab bu olamdan o'tdilar. Ruqayya onamizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin va barcha onalarimiz bilan birga jannatda mehmon.